Mehmon. Kelinglar qani? Xo'sh, Sovchilikka keluvdik. Jiyanim bilan kelibsizlar. Aytgandir xarakterimni. Aytgan честный ligingizni. Biz ham yolg'on gapirishni yomon ko'ramiz. Rostini aytinglar qani, nimalaring ishonib mani uyimga sovchilikka keldinglar? Aqlimizga ishonib. Aqling bo'lsa usta bo'layding. To'g'risini aytaymi? Xolmurod sizni boyligingizga ega bo'lmoqchi. O, rostgo'yliging yo'qdi. Rahmat. Man qizimni erka qilib katta qilganman. Mani qizim bola chaqa, ro'zg'or ishlarini eplolmaydi. Buni qo'rqadigan joyi yo'q. Mana bizni Xolmurod. Tug'ishdan boshqa qo'lidan hamma ish keladi. Buni o'ylamang. Xullas, mani qizimni aytganini qilayotgan, ko'chaga chiqsa gapirmayotgan, uyga kelgancha uy yumushlarni qilib qo'yayotgan, qo'pol qilib aytganga xotin quli kerak. Bizlarni ahmoq qilyapsizmi, boy aka? Ye, biz ham shuni oldindan bilganimiz uchun kelyapmiz-da. Ko'rinib turibdi. Rahmat. Hozircha bo'lajak kuyov maydaroq bizneslarimni yuritib turish kerak. Qaysi biznesingiz, boy aka? Bu mani bizneslarimdan bittasi. Jartepada qurilayotgan 10 gektarlik maydonda 30 million dollarlik loyiha jahon оптом bozori bo'lishi kutilmoqda. Bu bozorga Tojikiston va O'zbekistondan kirish imkoniyati bor. Bozorda 500 ga yaqin do'kon qurilmoqda, shulardan 20 tasi maniki. Shu 20 tadan nechtasini bizlarga berasiz? Hammasi sizlarniki. Ifloscha bo'lmasa o'tib turib tomonga. Bozorda ichida kargo joylashgan bo'lib, siz Xitoydan, Turkiyadan, Amerikadan yuk заказ qiladigan bo'lsangiz, shu yerda o'zida растаможка qilib, shu yerda o'zida оптом sotsangiz bo'ladi. Xolmurod, прямой Xitoydan urayotganda bizdan kiyim kechak pam bilan. Xolmurod, hozircha mana shu bizneslarni yuritib turavergin, oxiriga hamma boyligi sayin qolib ketadi. Tamokisiz qolmabsiz-da, tutamayapti. Ye, xudo yaxshimisiz? Sizga o'xshab mana shunaqa narsa cho'kmoqchi edim, hech yutamayapti-da bu. Bu sanga cho'kadigan narsa emas. Nima bu? Kichkina o'g'ilchamning shumagi bu.